O'g'lim, man pullarni ko'rib bering. Sotmoqchi edim. Tinchlikmi, ne sotyapsiz? Man ro'zada har safariga boraman deb niyat qiluvdim, o'g'lim. Agar yetmasa, mana bu ziragimni ham beraman. Buningiz ancha og'irga o'xshayapti lekin. O'lchab ko'raylik. Ziragingiz manimcha o'zingizga qoladi-yu. 30 88 chiqyapti. Probasi 585 ekan. 1 150 000 dan qilib beraman sizga. 35 512 000 chiqyapti. Voy, bu rostdanmi? Да. Unda ziragimni bermasam ham bo'larkan. Ziragingiz o'zingizga qoldi. Yo'q, rahmat, bolam. Voy, umringizda baraka toping, iloyim. Rahmat, xola. Ma'qulmi sizga? Ma'qul, albatta, ma'qul. Uzatimda olib qo'ygandim, yaxshi niyatlar Bu yoqda bilan. xola 500 ming. Voy, Bu yoqda 30 million pachka sanalgan. Voy, rahmat, bolam. Umringizda baraka toping, Bu iloyim. yerda 5 million, 35 500 bo'ldi. 20 ming sizga. 35 Rahmat, 520 bolam. ming. Do'konlaringiz nomi nima edi? Diamant. Diamant. Да. Kim bitta duo qilib qo'yay. Ilohi omin. Shu do'konlaringizga qut baraka bersin. Sizlarga mana shunaqa haj safarlariga borish nasib qilsin. Rahmat, xola. Amin, Allohu akbar. Rahmat, Salomat bolam. bo'ling. Salomat Salomat bo'ling. Barakasini bersin. Rahmat, bolam.